Anglash mumkinki, yangilanayotgan konstitutsiyada atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha kompleks choralar belgilanmoqda. Albatta, bu yo'nalishdagi harakatlar O'zbekiston ekologik partiyasining g'oya va faoliyat yo'nalishlari bilan mutanosib. Partiyaning navbatdagi plenumida joriy yil hamda istiqboldagi ustuvor vazifalar, mamlakatimizdagi muhim islohotlar jarayonida partiya tashkilotlari va deputatlik birlashmalarining faol ishtirokini ta'minlash masalalari muhokama qilindi. Plenumda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi referendumiga tayyorgarlik ko'rish masalalari muhokama qilindi. Xususan, aholi hayoti va salomatlik darajasini yaxshilashning zaruriy sharti sifatida konstitutsiyada atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha kompleks choralar belgilanayotganligi ta'kidlab o'tildi. Hozirgi kunga kelib 49-modda, 62-modda, 68-moddalarga yangiliklar kiritilmoqda. Bunda ekologik muammolar, ya'ni Orol bo'yi mintaqasi bo'yicha yangiliklar, ekologiya atrof muhitga qanaqa salbiy ta'sir ko'rsatishi oldini olish uchun qilingan xatti-harakatlar ko'zda tutilmoqda. O'zbekiston ekologik partiyasimizni plenumida bir qator konstitutsiyaviy islohotlarni muhokama qilindi. Ayni ta'lim sohasida nima bizani partiyamizni nima qilayotganim sohasida. Mana bu ekosalomatlik jarayonida jamoatchilik nazoratchiligiga juda ham katta ahamiyat berilyapti. Muhokamalarda O'zbekiston ekologik partiyasi dasturidagi ustuvor yo'nalishlar hamda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini, insonga e'tibor va sifatli ta'lim yiliga oid davlat dasturini amalga oshirishda partiyaning ishtirokini ta'minlash bo'yicha vazifalar ham belgilab olindi. Muhokama qilingan barcha masalalar yuzasidan O'zbekiston ekologik partiyasi markaziy kengashi plenumi tegishli qarorlarni qabul qildi.